Alloh taolo barchalarimizni fazilatli kunda, barakotli soatlarda ado etayotgan ibodatlarimizni Robbimni o'zi dargohida husnu qabul aylab. Parvardigor barchalarimizni bu foniy dunyoda olib borayotgan ishlarimiz, ado etayotgan ibodatlarimiz, ihson va yaxshiliklarimizni Robbimni o'zi dargohida husnu qabul aylab. O'tgan kunlarda O'zbekistonning ulug' olimlaridan Yorqinjon domla ustozimizni Alloh taoloni o'zi g'ariqur rahmat, shoyistay jannat Alloh taoloni o'zi hifzu himoyasida saqlab, Robbimni o'zi martabalarini ziyoda aylasin. Barchalarimiz internet tarmoqlarida eshitdik. O'zbekistonning ulug' darg'alaridan, ulug' olimlaridan biri Yorqinjon domla vafot etdilar, avtohalokatga uchrab. Alloh taolo o'zining rahmatiga olgan bo'lsin inshaalloh. Bugungi juma amru ma'ruf soatlarimizda silay rahim, qarindoshchilik aloqalarini yaxshilash degan mavzuda amru ma'ruflarimizni olib boramiz. Alloh taolo xayrli qilsin inshaalloh. Silay rahim o'ta muhim voqealar, o'ta muhim ishlardan hisoblanadi. Dinimizda o'zgalarga yaxshilik qilish, birodarga ehson qilish, do'stlik aloqalarini tiklash mana shunday solih amallarga insonni Alloh taolo buyuradi. Ulardan ko'ra afzalroq, ulardan ko'ra aroroq, ulardan ko'ra fazilatliroq amal borki, ular silay rahim, qarindoshchilik aloqalarini mustahkamlash, ular bilan bordi keldi qilish, aynan ularga ehson qilishlik, aynan ularni og'irini yengil qilishlik masalalarini biz sizga din shariatimiz o'rgatdi. Mana shunga inshaalloh biz qo'ldan kelgancha kuchimiz yetgancha harakatda va inshaalloh Alloh taoloning oyati karimalari, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning ahodislaridan kelib chiqib mana shu amallarni hayotimizga inshaalloh tatbiq qilishligimiz kerak. Silay rahim aslida nima degani? Arabcha so'z bo'lib sila bog'lash, rahim qarindosh, ya'ni qarindoshchilik aloqalarini yaxshilash va shunga e'tibor berishlik degan ma'nolarni bildiradi. Arablarimiz bugungi kunda lug'at olimlari aytadilar, sila bog'lash, rahim degani aynan ayolni bachadoni rahim deyiladi o'zi. Ya'ni qarindosh bo'lgan insonlar bilan bordi keldi aloqalarini mustahkamlash. Ular bilan qattiq bog'lanish. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam o'zlarining ahodisi shariflarida marhamat qilib aytadilar. Man kana yu'minu billahi val yawmal akhir falyukrim rahimahu. Agar kim oxirat kuniga ishonsa, men o'zi iymonliman desa, ya'ni rahim, silay rahimni mustahkam qilsin dedilar. Demak, qarindosh urug'chilik aloqalarini mustahkam qilsin. Nega bu mavzu haqida bugun ko'p to'xtalib o'tyapmiz? Aynan ustma-ust to'xtalib o'tyapmiz. Bugungi kunda internet tarmoqlarida ham yoki juma amru ma'ruflarda ham, maqolalarda ham bu masala. Chunki bugungi kunda biz mana shu joyga e'tibor bermay qo'ydik. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Imom Buxoriydan rivoyat qilgan hadisda Oisha radhiyallohu anha bu hadisni rivoyat qiladilar. Ar-rahim muallaqatun bil arsh. Rahim arshga osilgan holatda bo'ladi, muallaq holatda bo'ladi. Taqul va aytadi: Man wasalani wasalahu Alloh. Man qata'ani qata'ahu Alloh. Silay rahim arshga osilib turgan bo'ladi, muallaq bo'ladi va aytadi: Kim men bilan bog'lansa, Alloh taolo u bilan bog'lanadi. Kim mendan uzilsa, Alloh taolo undan uziladi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning bugungi kundagi hadisning tatbig'i mana shu.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bejizge bunu aytmadılar. Ve İmam Buhari ve İmam Muslim rivayet kılgan muttafakun aleyh hadiste. Rivayeti küçli, sahih hadiste Peygamberimiz aytadılar. Man ahabbani an yebsuta lehu fi rizqihi ve yensa'a lehu fi atharihi fel yasil rahimahu. Kim boy bo'lishni xohlaydi? Kim naslu nasabi keng bo'lishni xohlaydi? Kim hayotda farovon yashashni xohlaydi? U qarindosh urug'chilik aloqalarini mustahkam qilsin. Kim tez o'lmoqchi? Kim kambag'al yashamoqchi? Kim bu dunyoda xor zor bo'lmoqchi? Qarindosh urug'chilik aloqalarini kessin. Chunki oldingi hadisda aytganimizdek, kim bog'lasa, Alloh u bilan bog'laydi, kim uzilsa, silahri rahimdan Alloh taolo u bilan uziladi. Demak, bugungi kunda qarindosh urug'chilik aloqalarini mustahkam qilgan insonning umri uzun, rizqi keng, naslu nasabi inshaalloh qiyomatgacha qoluvchi salohiyatli bo'ladi deb payg'ambar sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytayaptilar. Ana endi bugungi kunda biz qarindosh urug'chilik aloqalarini tiklash, undan uzilmaslik deymiz. Akamiz bor, ukamiz bor bizni o'zi shundayga ham aloqalar qilamiz, bordi keldi qilamiz, hayitlarga borib kelamiz, ehson ulashamiz, chaqirsa boramiz, biz ularni chaqiramiz. Bu qarindosh urug'chilik. Lekin bu qarindosh urug'chilikni bog'lash emas. Siz shunday silay rahimni bog'langki, o'g'limizni yoki akamizni farzandini nevarasi bor. Akamizni yoki otamizni akasini farzandlari bor. Biz bilan bordi keldi qilmaydi. Biz ular bilan bordi keldi qilmaymiz. Hatto ular bizni tanimaydi ham. Siz ular bilan bordi keldi qiling. Mana bu bog'lash. Kim bog'lansa, Alloh u bilan bog'lanadi. Buni natijasini ko'rasiz. Siz qiling. İnşallah Allah Ta'ala sizin umringizge, rızkingizge baraka beradi. Biz karındaş uruğçilik alakalarını bağlaş degende, karındaş uruğçilik alakaları uzulgen insanını nazarga olaydik. Uzulgen, biz ular bilan bordi keldi qilmaymiz. Biz ularını hatta tanımayımız. Biz ularını hatta farzandlarını ham tanımayımız. Şular bilan tanışın. Ular bilan alaka qilin. Ular bilan bordi keldi qilin. Ularga ihson bering. Mana shu bağlaş. Mana shunday bog'langan insonlar bilan Alloh taolo inshaalloh bog'lanadi. Biz mana shuni inshaalloh hayotimizga tatbiq qilib ko'raylik. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan sahobalar kelib so'rashdi: "Ey Rasululloh sollallohu alayhi va sallam, bizni qarindoshlarimiz bor. Xo'p, biz ular bilan bordi keldi aloqalarini qilmoqchi bo'lamiz. Ularga ehson beramiz, bir marta uylariga boramiz." Ehsonlar beramiz, yaxshi muomalada bo'lamiz, lekin ular bizga javoban yomonlik qilishadi. Biz nima qilaylik? Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar: "Ular sizga yomonlik qilsa ham siz ularga bog'laning. Ular siz bilan kesilganliklari uchun Alloh taolo ularni kesib qo'yadi. Siz ularga bog'langaningiz uchun Alloh taolo sizga o'zining ismidan bo'lgan Ar-Rahmanir Rahim. Rahim sifati bilan, mehribonlik sifati bilan, bog'lanish sifati bilan inshaalloh sizga bog'lanadi. Silay Rahim nega kuchli? Nega uning hikmati, uning savobi, uning darajasi nimaga baland? Chunki Alloh taoloning ismi sifatlaridan bo'lgan bir amal bu. Alloh taolo Rahim zot. Silay rahim ham xuddi shuni bog'lash. Alloh taolo unga o'zining ismidan bo'lgan fazilat berdi. Mana shuning uchun inshaalloh, inshaalloh biz bugungi kunda mana shunday yaxshi amallarda bardavom bo'lishligimiz kerak bo'ladi. Bugungi kunda alhamdulillah. Alloh taolo imkoniyatlar, fazilatlar, yaxshiliklarni Robbimni o'zi hammalarimizga taqdir qildi. Bugun qarindosh urug'chilik aloqalarini tiklash o'rniga biz bugun aynan qarindoshlarimiz ustidan kulyapmiz bugun. Aynan qarindoshlarimizning obro'yini to'kyapmiz. Bu
Alloh taolo Qur'oni Karimda keltirgan oyati karimalar aynan qarindoshlarga emas, butun ommatan jamoatga aytilgan. Lekin jamiyat orasida o'zi biladi-da, qarindosh urug'chilik aloqalari, qarindoshlaridan bir bo'lgan odamni o'zi kuchini biladi-da ular. Kulsa yoki ustidan masxara qilsa, uni noqulay ahvolga qoldirsa, u unga javoban zarar bera olmaydi, chunki uni kuchini biladi, yaxshi taniydi. Mana shunday holatlarni biz bugun guvohi bo'lyapmiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda Astauzu billah Vaylu likulli humazatil lumaza dedi. Vayl bo'lsin. Vayl nima? Jahannam bo'lsin. Yoki jahannamning bir vodiysi bor, o'shaning nomi vayl. Vayl bo'lsin kimga? Humaza va lumazaga. Har bir obro'y to'kuvchi va har bir ayblovchi odamlarga Allohni vayli bo'lsin. Ya'ni do'zax bo'lsin, jahannam bo'lsin. Birodar, to'xtang. Biz bugun nafaqat qarindoshlarimiz, o'zi qiladigan ishimiz shu bugun. Internet tarmoqlarida ham shu, birovni ustidan kulish, birovni ayblash bo'ldi. Bugun bizga hamma Alloh taoloning fazli bilan so'z erkinligi berildi. Bugungi kunda bizni qiladigan ishimiz shu. Birovni ustidan yozish, birovni ustidan obro'yini to'kish yoki birovni ayblash bo'ldi, boshqa narsa emas. Birov do'st bo'lib, iymonli bo'lib qo'ldan olib, birodar, siz mana shu joyda xato qilyapsiz. Alohida, siz mana shu joyini to'g'rilab qo'ying degan odam yo'q bugun. Darrov ustidan yozadi, darrov orqasidan ayblaydi, darrov orqasidan obro'yini to'kadi, bir narsalar deydi. Unga-ku bizning-ku ishimiz yo'q. Har bir mu'minni bunga ishi yo'q. Chunki bunga javobni Alloh beryapti. 14 asr oldin Alloh taolo javobni tayyor qilib qo'ygan. Vaylu likulli humazatil lumaza. Har bir obro'y to'kuvchi, ayblovchi, sizni masxara qilguvchi u kim bo'lishligidan biz qarindoshimizni ustidan mu'minmi, insonmi u bo'ldi. Xohlagan bir insonni, qora deb, oq deb, bo'y baland, kambag'al, boy, u bu qanaqa bo'lishligidan qat'iy nazar. Bugun hatto biz siylay rahmimiz bo'lgan qarindoshlarimiz ustidan shu holatni davom ettiryapmiz. Birodar, aslida biz hammamiz bir-birimizga qarindoshku. Alloh taolo nima dedi? Innamal mu'minuna ikhwa. Har bir mu'min aka-uka dedi. Agar siz meni uka sifatida, men sizni aka sifatida nazarga olmasam, birodar, men yoki siz mu'min emassiz. Demak, men o'zimdan kattalarni aka, o'zimdan kichiklarni uka, opa singillarimizni o'zimga opa singilda bilmasam, men demak mu'min emasman. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytibdi. Mu'minlar bir-birlariga aka uka deyapti. Demak, biz mu'minlarni aka uka o'rniga qo'ymaymizmi? Demak, biz mu'min emasmizda. Alloh Qur'onda aytibdi-ku. Menga nima deymiz? Menga shu holat bo'lmabdi-ku deymiz. Ustimiz ustidan kulib ketaveramiz. Alloh taolo birinchidan Qur'oni Karimda aka uka dedi bizni. Birovni ustidan ayblash, ustidan kulishni vayl bo'lsin dedi. Yana nima dedi payg'ambar sollallohu alayhi va sallam? Kim birovni ustidan qaysi bir ayb bilan kulsa, to o'sha ayb bilan odamlar uni ustidan kulmagunicha o'lmaydi. Birovni o'g'ri dedik, u haqiqatda o'g'ri edi. Biz uni aybladik o'g'ri deb. To bizni odamlar o'g'ri demagunicha o'lmaymiz. Birovni zinokor dedik, birovni boshqa narsa dedik, birovni ustidan kiyimi yirtiq deb kuldik, kiyimi arzon deb kuldik, yoki falon deb sifatlar bilan biz kuldik. To o'sha narsa bizni boshimizdan o'tmagunicha, odamlar bizni mana shu ayb bilan ayblamagunicha biz dunyodan o'tmaymiz, birodar. Siz nima qilyapsiz bugun? Siz birovni ustidan kulayotgan bo'lsangiz, siz o'zingizni ustingizdan odamlarni kuldirish uchun zamin yaratib beryapsiz. Tavba qilaylik. Va Alloh taolo oyatning davomida Allazi jama'a malan va addada. Vayl bo'lsin. Kimga? Odamlarni masxara qiladigan, ustidan kuladigan, ayblaydigan insonlarga. Va kimga? Ular shunday insonki, ular mollarni jamlaydi, sanaydi, tamom. Oyatda Alloh taolo aytayapti. Ular odamlarni ustidan kuladi, masxara qiladi, mol jamlaydi, mollarni sanaydi. Inson insof
ihson bermaydi. Faqat molini sanaydi. Yahsabu annahu ma lahu akhlada. U albatta moli uni abadi qoldirur deb hisob qiladi. Demak, mol jamlaydi, molini sanaydi, u o'ylaydiki, meni pulim, meni davlatim deydi, meni abadi hayotga loyiq qiladi. Men davolanaman deydi, mana shu davolanganim sababli kasal bo'lmayman deydi. Men davolanaman, meni mana shu davolanganim sababli uzoq yashayman deydi. Sportchilarda shu holat bor. Ba'zilar keladi, domla deydi, sport bilan shug'ullanib turing deydi, sport bilan shug'ullangan odam deydi, uzoq yashaydi. Sportchilar o'lmasligi kerak bundaga. Sport bilan butun umr shug'ullangan odamlar unda o'lmasligi kerak. Ular ham o'lyapti-ku bugun. Uzoq umr yashaydi deydi. Yosh vafot etgan sportchilar ham bor-ku. Yoki bugungi kunda har 6 oyda deydi davolanib turmasa bo'lmaydi. Har 6 oyda emas, har oyda davolanib turayotgan insonlar shunday kasalliksiz davolanib turgan odamlar ham o'lyapti-ku, vafot etyapti-ku. Birodar, u Allohning taqdiri. Ularni miyyalarida, xayollarida shu. Ularni molu davlatlari uzoq va abadiy yashashliklariga duchor qiladi degan fikr bor. Yaqinda bir katta odam vafot etdi. Ular kishining doim gaplari shu edi. Sizlar namoz o'qiyveringlar, ibodat qilaveringlar, men ishlayman, meni pulim saqlaydi degan fikr o'sha kishini ham biz janozalarda qatnashganmiz. Katta odam edilar. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Alloh taolo buni bilib Qur'oni Karimda 14 asr oldin zikr qilib ketgandi. Yahsabu annahu ma lahu akhlada. Ular o'ylaydiki, meni molim abadiy hayotga qoldiradi. Kalla la yumazanna fil hutama. Yo'q. Ular o'ylamasin. Mollarni sanovchilar, mollarini ihson qilmasdan faqat sanaydiganlar. Mollari ularni abadiy hayotga duchor qiladi, abadiy hayotga loyiq qiladi deb o'ylovchilar. Mollarini hisobidan birovlarni ustidan kuluvchilar, masxara qilguvchilar, aybini topadigan odamlar. Ular albatta hutoma, xor zor etib tashlanur. Albatta mana shu odamlarni Alloh taolo hutomaga xor zor holatda tashlaydi. Oyatning davomida وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَ Oyatni ma'nosini yana kuchaytirishlik uchun Alloh yana savol beryapti. Sizlar o'zli hutoma nima ekanligini bilasizlarmi? Alloh taolo Qur'onning siyoqini qarayapsizmi? Ularni hutomaga xor zor qilib tashlayman deyapti. Keyin yana Alloh taolo so'zining davomida oyatda o'zi hutoma nima ekanligini bilasizlarmi? Hutoma Narullohil muqoda. U Allohning shiddatli va o'chmas olovidir. Allati tattaliu alal afida. Uning issiqligi qalblargacha yetib boradi. Innaha alayhim muqsada. Albatta ularning ustidan qoplangandir. Ustlaridan u olov qoplab oladi. Fi amadin mumaddada. Uzun uzun ustunlarga ular bog'lab qo'yilinadi. Hutoma mana shu. Hutomada shunday shiddatli olov borki, u butun vujudni o'rab oladi va uning issiqligi qalblarning tubiga yetib boradi va hutomada ular uzun uzun ustunlarga bog'lanib qo'yilgan bo'ladi deb Alloh taolo hutomani ta'riflayapti. Bu hutomaga tushuvchilar kimlar? Mol jamlab abadiy hayotga qolaman deb o'ylovchilar. Molim meni har balodan, har narsadan saqlaydi deyuvchilar. Men qarindosh urug'chilik bo'ladimi, insonlar bo'ladimi, ustlaridan kulib ularimni ayblab bugungi kunda unaqalar ko'p bugun. Bir narsa bo'ldi, bizniki emas, boshqalarda mana mahallaga boramiz. Yoki boshqa joylarga boramiz, bugun har kun qog'oz. Yer bermadi, gulzor bermadi, daraxtimni kesdi, bittasi tez chang qilib ko'chamdan o'tdi. Birodar, 5 yil oldin qayerda edingiz siz? 5 yil oldin sizni daraxtingizni kesishmaganmi? O'shanda insonlar mashina bilan chang qilib o'tishmaganmi? 5 yil oldin sizga o'zi yer berishmagan edi. 5 yil oldin qayerda edingiz? 5 yil oldin yozing edi.
mahallaga murojaat qiling edi, portal qayerda edi, birodar. Bugun tinch qo'ymaymiz, birodar. Birodar, har bir ne'matni joyida va vaqtida ishlatilinmasa, banda oxirida undan quruq qoladi. Mana shu masala. Domla avora, mahalla avora, qaysidir tashkilot odamlari avora. O'zi mahallada o'zi hech kim, hech kim bundan oldin mahallada ko'chasida bitta daraxt o'tkazmagan. Mahallada, ko'chada, jamiyatda, o'sha atrofni masjidida, boshqa guzarida, maktab bog'chasiga bir tiyinlik foydasi yetmagan. Lekin zarar o'zi. Zarar. Mahallaga aytadi, tuprog'imni tozalab ber, uyimni oldini axlatini tozalab ber, ko'chamga chiroq o'tkazib ber, u bu deb o'zi zarar. Bugungi kunda hamma joyni ustidan yozib hammani bezovta qiladi. Nega? Masjidni oldidan yer berasan, men bu joyda mehmonxona quraman deydi. Astag'firulloh. O'zi sen bir narsa qurganmisan bundan oldin? Foydang tekkanmi? Nega aynan masjid senga yerini berish kerak? Yoki mahalla yerini berish kerak? Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Mana shunday bezovtaliklar, mana shunday obro'y to'kishlar. Bu narsa Alloh taoloni iznida, birodar. Sizga taqdir qilinsa, boshqa masala bilan ham hal bo'lib sizni qo'lingizga yetib keladi, birodar. Doktor Farid degan bir odam bor edi. Katta muolaja uchun safar qildi. U o'sha o'lkada bir dona edi, birta. Aynan o'sha jarrohlik amaliyotini olib boradigan doktor Farid bitta edi o'zi. Dunyoga mashhur. Safarga chiqayotganda samolyot orqali safarga chiqayotganda falon odamni farzandini, falon odamni kimnidir operatsiya qilishlik uchun. Uchib borayotgan vaqtda ob-havo aynidi. Ob-havo aynidi. Samolyot qo'nishlikka majbur bo'ldi. Samolyot qo'ndi, yaqin aeroportga qo'ndi. Va Farid aytdi, men falon joyga falon soatga borishim kerak. Bormasa bo'lmaydi. Va aytdi, mashina bilan 6-7 soatlik yo'l. Mashina tanladi. Ujrachi taksist yolladi va pulini to'ladi. Avtoulovda yo'lni davom ettirishligi kerak edi. Avtoulovda yo'lni davom ettirishlik vaqtida mashina buzilib qoldi. Mashina buzilgandan keyin sovuq, jala yog'yapti. Yaqin uylardan qo'nim topishligi kerak edi. Ko'zga ko'ringan yaqin chirog'i yoniq bir uyga kirdi. Iltimos qildi, men musofirman dedi. Menga tunashga joy bering dedi. Tunadi. Tunayotgan vaqtda kechqurun Farid aytadi, menga bir narsani shivir-shivir etayotgani, baland-baland yig'laq odamlarni yig'lab duo qilayotgani, bir odamni yig'lab duo qilayotgani meni uyqudan uyg'otdi. O'shanda duo qilayotgandi. Ya Robbi. Bir doktor bor ekan. Ismi Farid ekan. Ya Robbal alamin. Nevaramni o'sha hamma tabiblar o'shanga tavsiya beryapti. U falon joyda ekan. Ya Robbal alamin. Sen o'zing bilasan. Meni ahvolim ungacha borishlikka imkoniyatim yo'q. Lekin Alloh senga bu ishlar oson. Bo'l desang bo'ladi. Robbim, shu ishni menga oson qil. Duo qilayotganda mana shu duo, mana shu yig'lab duo qilingan narsa meni uyg'otdi. Men turdim. Nima gap deb so'radim. U menga bo'lgan voqeani aytdi. Farzandi, nevarasi tug'ma kasal. Tug'ma kasal bo'lgandan keyin ota-ona buviga farzandni tashlab ketgani, agar bundan farzanddan voz kechmasa oila ajrashuviga sabab bo'lgani va bu farzandni buvi asrab olganini Faridga suhbat qilib berdi. Va mana shu doktorga eltishlik niyati bor ekanligini aytdi. Shunda Farid aytdi: "Ya Robbim, jalani yog'dirgan kim? Alloh. Samolyotni yaqin aeroportda qo'ndirgan kim? Alloh. Mashinani yarim yo'lda buzdirgan kim? Alloh. Va mana shu joyga, mana shu chirog'i yoniq uyga qalbini ehtirosli qilib, mana aynan shu joyga o'zi yurib oyog'i bilan borishlikka ixtiyor qilgan kim? Alloh. Mana shu joylarni Alloh taoloning o'zi taqdir qilib berdi. Birodar,
bir narsa bizga keladigan bo'lsa, unga kerak emas yugurish, haddan tashqari yugurish kerak emas. Allohdan duo qilaylik, duodan keyin ibodatdan keyin harakat qilamiz. Lekin birovni obro'yini to'kib, birovni tinchini buzib, birovlarga yetkazilgan zarar evaziga o'zimizni ko'rsatib bir narsalik bo'lishlikni hojati yo'q, birodar. Mana shuning uchun bugungi kunda biz mana shu joylarga biz ozgina e'tibor beraylik. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Bugun alhamdulillah yer masalasi, imorat masalasi, aka-ukachilik masalalari juda qiyin holat bo'lib qoldi. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Lekin biz mana shu joylarga biz alohida e'tibor berib, yaxshilikda, fazilatda sobit qadam bo'lishligimiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahoba Abu Talha radhiyallohu anhu Madinada ansorlardan edilar. Abu Talha Masjidun Nabaviy ro'parasida Bayraho degan nomli bog' bor edi. Abu Talha Bayrahoni juda yaxshi ko'rardilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bog'ga kirib, bog'ni ichida ham shunaqangi bir buloq bor ediki, buloqni shu suvi juda shirin. Shunda Anas radhiyallohu anhu aytdilar, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan eshitganman, suygan narsalaringizni ihson qilmagunlaringizcha sira yaxshilikka, ya'ni yaxshilik nima? Jannat. Jannatga erishmaysiz. Degan oyati nozil bo'ldi. Abu Talha radhiyallohu anhu, ey Allohning rasuli, mening eng yaxshi ko'rgan, bisotimda eng yaxshi ko'rgan. Mana bugun bisotimizda eng yaxshi ko'rgan narsamiz kimnidir mashinasi, kimnidir uyi, kimnidir nimasi, kimnidir shirkati, kimnidir bugun sotib olgan yangi kiyimi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga aytdi, ey Rasululloh, meni bisotimdagi eng yaxshi ko'rgan narsam Bayraho degan bog'im va uning ichidagi quduq. Suv shirin. Men shuni dedi, musulmonlarning mulkiga, musulmonlarga ihson qildim. Shuni dedi, musulmonlarga zaxira qiling. Bog'ni Alloh buyurgan joyga ishlating. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar, Alloh senga baraka bersin. Bu juda foydali mol bo'ldi. Bu juda manfaatli mol bo'ldi. Ey Abu Talha, uning o'zingning muhtoj yaqin odamlaringa sarflagin dedilar. Va Abu Talha o'zining amakilarining o'g'illariga, bog'ni bo'lib berdi. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam targ'ib nimaga targ'ib? Musulmonlarni mulkiga topshirishlikdan oldin sen o'zingning yaqin qarindoshlaringning tasarrufiga topshir dedilar. Ihson qildi baribir. Lekin amakilarining o'g'illari, tog'alarining o'g'illariga ihson qildi. Bugungi kunda biz mana shu insonlar bilan bordi keldi aloqalarini bog'lasak, farzandlarimiz ham ularni o'g'illari bilan bordi keldi aloqalarini uzadi, bog'laydi, fazilatli qiladi. Uzilsak, Alloh taoloning o'zi uziladi. Mana shuning uchun bugungi kunda biz mana shu joylarga e'tibor bergan holda hayotimizni davom ettirmoqligimiz, Allohdan fazilat so'ramoqligimiz kerak. Bugun ko'pchilikdan maslahat olishda, ko'pchilik bilan mana shu masala gapirishlikda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobalarga bergan tavsiyani beramiz. Biz bog'lanamiz, ular bizga qarshilik qilishadi. Biz ularga yaxshilik qilamiz, ular bizni ustimizdan kulishadi. Biz insonlarga yaxshilik qilmoqchi bo'lamiz, lekin ular bizni zararimizga ishlaydi. Biz qilavering birodar. Alloh taolo bog'lan deyapti, bog'lanamiz. Uzilganga uzilaman deydi. Uzilsa Alloh sizdan uziladi. Siz bordi keldini qilavering. Sizga zarar beradimi? Sizga yomon gapiradimi? Sizni sha'ningizni, obro'yingizni to'kadimi? Qat'iy nazar, birodar. Siz bog'lanavering. Alloh taolo sizga yaxshilik va manfaatni Allohning o'zi taqdir qiladi inshaalloh. Qarindosh urug'chilik aloqalarini uzgan odamni hayotini bir ko'ring. Qilsa qilig'i dinga ham, dunyoga ham, shariatga ham to'g'ri kelmaydi.
olib borayotgan ishi ham umuman shariatga ham dinga ham dunyoga ham to'g'ri kelmaydi. O'zini Alloh taolo shunday hidoyat yo'lidan chetda qilib qo'yadiki, hayoti davom etadi, uning tirikligi va ko'zi ko'rayotganligi va quloqi eshitayotganligi bilinmaydi. Bunga hozirgacha e'tibor bermayotganlar bo'lsa, hozirdan bugundan bir tasavvur qilib qolgan kunlarda uni hayotini biz kuzatsak, xuddi mana shunday holatga aylanib qoladi. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Ular tavba qilsin. Qarindosh urug'chilik aloqalarini bog'lasin. Alloh taolo ularga inshaalloh yaxshiliklarni taqdir qiladi. Mana shuning uchun Alloh taolodan istab har bir narsani fazilat sohibi Alloh ekanligini bilib ishlarda, amallarda har bir mu'min banda bardavom bo'lib Alloh taoloni roziligi uchun amallarda hamma bardavom bo'lsa, Alloh taoloni o'zi biz sizni o'zi hidoyat qiladi. O'zi tarbiya qiladi. Alloh taoloni o'zi bizlarni sirotal mustaqim to'g'ri yo'lga Robbimni o'zi hidoyat qiladi. Har bir narsani, har bir insonni qalbida bir narsalar umidi bor. Mana shu umidni Alloh taoloni o'zi beradi. Mana shuning uchun Alloh taolo yaxshi niyatda, fazilat ila, barakot ila boshlayotgan ishlarimizni, niyat qilayotgan ishlarimizni Alloh taoloni o'zi manfaatli qilishligini Robbimdan so'rak, amallarda va ishlarda hammamiz bardavom bo'lishligimiz kerak. Bugun qarindosh urug'chilik aloqalarini uzamiz. Kimnidir ustidan kulamiz. Kimnidir masxara qilamiz. Bugun Alloh bizga imkoniyat berdi. Birodar, bir o'ylang. Kechagina biz mensimagan odamlar bugun bizdan-da ko'ra obro'yliroq bo'lgan odamni ko'rganmisiz? Ko'rganmiz. Kechagina biz 3 so'm, 4 so'm qo'limizda pulimiz bo'lgan vaqtda endigina ish boshlagan, qarzdor yoki qiynalib qolgan odamni ko'kragidan itargan odam ancha ozgina yillar o'tgandan keyin bizdan-da ko'ra baquvvat bo'lganini, ham obro'y jihatdan, ham moddiy jihatdan baquvvat bo'lganini ko'rganmizmi? Ko'rganmiz. Yana ko'raveramiz. Shuning uchun birodar, olimlarimiz aytadilar, bir eshikni qattiq yopmanki, uni qaytib ochishingiz bor. Shuning uchun shariat bizga eshikni qattiq yopmaslikni o'rgatdi. Mehr bilan, ibodat bilan, rahim shafqat bilan, silay rahim bilan mana shu narsalarni inshaalloh Alloh taoloni o'zi biz sizga o'rgatdi. Bir yosh bola bor edi. 6 yoshda otasi tashlab ketdi. Ona bilan yolg'iz qoldi. Ona 6 yoshli bolasi bilan har qayerdan ish izladi. Ish topa olmadi. Majbur bo'ldi. Bir qurilish korxonasiga. Qurilish, endi bugungi kunda mana baland uylar qurilyapti. Bundan oldin uchastkalar qurilardi yoki ozgina oldingi yillarda kottejlar qurildi. Mana shu qurilish shirkatida ishlashga rozi bo'ldi. To'yinki hayoti ozgina o'tsin, u bu joydan ish qidirsin, harakat qilsin. O'sha qurilishda ishladi. Majbur g'isht tashirdi. Qiyin ishlar bo'lsa ham farzandi uchun, hayoti uchun kurashib ishladi. Vaqtlar o'tdi. Zamonlar o'tdi. Gazetada yigitcha katta bo'ldi. Gazetada e'lon berilgan ekan. Falon joyda bir uy sotilar ekan. U darrov bordi o'sha uyga. Yigit aytdi, "Uyni narxi qancha?" Uy egasi aytdi, "850 ming dollar." Shunday hisob raqamidan chek yozib qo'l qo'yib berdi. 850 ming dollar mana sizga. U chekni oldida xursand bo'lib qabul qildida va aytdi. Siz o'zi tijoratni bilmas ekansiz. Shuncha pul jamlabsiz u tijorat qila olmas ekansiz. Nega? Menga o'zi pul zarur. Siz savdolashsangiz, arzonroq qilsangiz, men bundan ham arzon narxga berardim sizga. Mendan narxini ham so'radingizda darrov chek yozib berdingiz.
arzonroq qilsangiz bo'lardi. Men arzonroqqa ham rozi edim. Men savdolashish uchun ozgina balandroq narx aytuvdim o'zi. Siz o'zi shuncha pul jamlabsiz-u tijoratni bilmas ekansiz. Yigitcha kuldida aytdi. Otaxon dedi. Aslida siz tijoratni bilmas ekansiz. Aslida bundan 2-3 barobar qimmatroq narx so'raganingizni ham men berardim. Nega deb hayron bo'ldi. Ko'zlari katta-katta bo'ldi. Chunki men 6 yoshda otamdan yetim qolgan vaqtimda onam mana shu aynan shu uyga g'isht tashigan. Men shu uyni onamga sovg'a qilmoqchiman. Bundan da qimmatroq narx so'raganingizda ham men sizga buni berardim dedi. Hayotda mana shunday qiziq voqealar hayotimizda bo'lib turadi. Shuning uchun inson har bir narsada aql yuritsin. Fikr yuritsin. Alloh taolo Qur'oni Karimda la'allakum yatafakkarun. Shoyatki fikr qilsalar, shoyatki o'ylasalar, shoyatki bilsalar degan oyatlarni Alloh taolo Qur'oni Karimda keltirmas edi. Demak, inson fikr qilsin, tafakkur qilsin, o'ylasin, aql egalaridan bo'lsin. Mana shunda hayotining har bir jabhasidan, har bir joyidan, har bir izidan yaxshilik, fazilat, baraka Alloh taoloning taqdirotini inshaalloh ko'rib boradi. Alloh taolo unga inshaalloh yaxshiliklarni taqdir qiladi. Alloh taolo hammalarimizga fazilat va yaxshilik bersin. Ibodatlarimizni qabul aylab, dunyo va oxiratni inshaalloh saodatiga hammalarimizni loyiq aylasin inshaalloh.